Paxtakor Xoldorxonovni qaytarmoqchi, lekin. Assalomu alaykum aziz do'stlar, sizlar har doimgidek Kevruzbu futbol kanalidasiz. Kanalimizga obuna bo'lib, videoga like bosishni unutmang. Biz esa yangiliklarni boshladik. Bugun O'zbekistonda transfer oynasi yopiladi. Toshkentning Paxtakor klubi 2-chi davrada vaziyatni o'nglab, chempionlik unvonini saqlab qolish uchun tarkibni kuchaytirishda harakat qilyapti. Ma'lum bo'lishicha, Maksim Shatskix, Polat Xo'ja Xoldorxonovni ham jamoaga qaytishini istagan. Ammo Olimpik rahbariyati iqtidorli hujumchini qo'yib yuborishni xohlamayapti. Ma'lumot uchun, Polat Xo'janing transfer huquqi Paxtakorga tegishli. U Temur Kapadze jamoasida ijara asosida to'p tepyapti. Tomonlar o'rtasida imzolangan shartnomada Sherlar o'z tarbiyalanuvchisini transfer oynasi ochilishi bilan qaytarib olish huquqini saqlab qolgan. Buning uchun olimpiyachilar 5 kun oldin ogohlantirilishi kerak. Bilishimizcha Paxtakor allaqachon bu borada ogohlantirish yuborgan. Ammo Olimpik rahbariyati Xoldorxonovni jamoada ushlab qolmoqchi. Transfer oynasi yopilishiga 1 soat vaqt qoldi. Ko'ramiz, Pulat 2-chi davrani qaysi jamoada o'tkazar ekan. Paxtakor tarbiyalanuvchisi Surxonga o'tdi. Bu haqda termizliklar matbuot xizmati xabar berdi. Surxon vitse-prezidenti Jahongir Usmanov ma'lumotiga ko'ra, jamoa o'z safiga Azizxon Isoqovni qo'shib oldi. Ma'lumot uchun Isoqov 2000-yil 23 dekabrda tug'ilgan. U Paxtakor tarbiyalanuvchisi hisoblanadi, deyiladi klub rasmiy xizmatida. Darvozabon joriy mavsum U21 terma jamoasida 7-ta o'yinda maydonga tushib, o'z darvozasidan 12-ta to'p olib chiqqan. Avvalroq yosh posbon 2-chi davrani Surxonda o'tkazish haqida xabar bergan edik. Italiyalik mashhur insider Shomurodov qaysi jamoaga o'tayotganini ma'lum qildi. Romadagi faoliyati tobora poyoniga yetib borayotgan hamyurtimiz Eldor Shomurodovning navbatdagi manzili qaysi jamoa bo'lishi borasida turli gap-so'zlar, mishmishlar urchimoqda. Italiyalik mashhur insider Gianluca Di Marzio'ning yozishicha 27 yoshli o'zbekistonlik hujumchi Bologna klubiga ijara asosida o'tishga yaqin turibdi. Eslatib o'tamiz, bundan oldinroq Eldorga Torino, Sassuolo va Sampdoria kabi jamoalar qiziqish bildirayotgani haqida xabarlar tarqalgan edi. Ma'lumot uchun Bologna o'tgan mavsum A seriyani 13-chi o'rinda yakunlagan edi. Agentkani yana bir hujumchi tark etdi va Andijonga o'tdi. Jurnalist Faxriddin Ruziyev AGMK hujumchisi Zafar Polvonovni Andijonga o'tganini ma'lum qildi. Andijon tajribali forvardni transfer qildi. AGMKni Zafar Polvonov ham tark etdi. U 2-chi davrani Pro Ligada o'tkazadi. Markaziy hujumchini Andijon o'z PFL ro'yxatidan o'tkazdi, deb yozadi jurnalist. Zafar Polvonov 2017 yildan buyon olmaliqliklar tarkibida harakat qilayotgan edi. Ushbu mavsumda u faqatgina bir o'yinda maydonga tushdi. Rasman Aleksandr Kasyan Navbahor futbolchisi. Hujumchi 2,5 yildan so'ng yana namanganliklar safiga qaytdi. Bitta hujumchi pozitsiyasida 3 nafar futbolchi: Marushich, Murzayev va Kasyan. Asosiy tarkibdan hech kimga joy kafolatlanmagan. Ana endi rostanam raqobat guvohi bo'lamiz, deyiladi Navbahor Telegram kanalida.